Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli futbolchilar. Bu video Cristiano Ronaldo haqida. O'zimdan o'zim tayyorlamayapman, balki izohlarda mana shu figura atrofida gap-so'zlar juda ko'payib ketdi. Juda ko'payib ketdi va qandaydir munosabatni bildirib qo'ymasam bo'lmasdi. O'zi Ronaldo haqida xabarlar ham chiqyapti oxirgi payt. Misol uchun ayoli bilan nikohdan o'tmagan, endi Yevropani bilasiz, ularning shartnomasi juda og'irligidan keyinchalik o'tishadi. 3-4 ta farzandi bo'lib turib, keyin to'y qilib berishadi. Messi ham 3 ta farzandli bo'lgandan keyin to'y qilib bergan Argentinada. Endi ulardagi odat bu, hatto xristianlarga ham xos bo'lmagan odat bu, g'arbning hozirgi yuzi desak ham bo'ladi. Chunki ular misol uchun cherkovdan nikohdan o'tadigan bo'lishsa, o'rtada shartnoma paydo bo'ladi. Shartnomada mol-mulk o'rtadan teng baham ko'rilishi kerak bo'ladi. Mana shu tomondan ular nikoh shartnomasiga qo'l qo'ymay turishadi. Og'irligidan kelib chiqqan, o'zlariga o'zlari muammo tug'dirishgan. Xullas, ular sharq emas. Endi Cristiano Ronaldo sharqga kelib qoldi, bo'lib ham Saudiya Arabistoniga kelib qoldi. Qaysiki mahramisiz u diyorlarga borilmaydigan mamlakatga kelib qoldi. Shundan muammo chiqdi deyishdi, lekin keyinchalik baribir uning boshqa din vakili ekanligini inobatga olindi chog'i, hozircha muammo bartaraf etildi. Endi shuncha pulga olingandan keyin umumiy Saudiya Arabistoni futbolining ravnaqiga hissa qo'shadigan figura kelganligidan kelib chiqib, o'z-o'zidan band qo'shishardi agar bo'lmasa ham. O'z mantiqan ham to'g'ri bo'ladi. Endi ikkinchi masala Cristiano Ronaldoning muxlislari. Endi men o'zi oldindan bilaman, Ronaldo armiyasi, Messi armiyasi juda katta bir sektaga aylanib ketganligini, ular hech qachon ortga chekinmasliklarini, ular ijtimoiy tarmoqlarni yondirishlarini, har doim o'zlarining kumirlarini himoya qilishlarini bilamiz, o'rganib qolganmiz. Bu odatiy hol, bugungi zamonaviy futbolning taqozosi. Shuning uchun bo'lsa kerak, ijtimoiy tarmoq Instagram olamida ham misol uchun eng katta rekordlar 2 futbolchiga tegishli bo'lib turibdi. Instagram foto asosan qizlar o'zining rasmini qo'yadigan deylik go'zallik saloni bo'lib turgan joyda ham Cristiano Ronaldo obunachilar bo'yicha rekord qayd etgan. Unga yaqinlashadigan figura yo'q hozirgi kunda va bitta postga like bosilishi tomonidan Leo Messi yaqinda o'sha tuxumni chaqdi, tuxumni parchaladi. Ya'ni 2 futbolchi 2 rekordni o'ziniki qilib turibdi. Vaholanki bu futbol olamiga tegishli industriya emas. Bu butun dunyoda aktyorlar, aktrisalar, modellerlar, model qizlar hamma o'sha yerda izg'ib yuradigan makonda Ronaldo hamda Messi baribir yegimonlik qilishadi. Mana shunaqa darajaga chiqib ketdi endi bu yigitlar. Biz aytamizku, futboldan tepaga chiqib ketdi deb. Futboldan tugul, ijtimoiy tarmoqdagi barcha sohalardan ham yuqoriga chiqib ketishganini ko'ryapmiz. Mana shu tomondan tushunaman va ko'p izohlarda bitta narsaga e'tibor qaratyapman. Boshida o'sha plus minuslarni tayyorladim-u. Ronaldoning shaddiy muxlislari, noadekvat muxlislari o'ta hissiy yondashdi, juda ko'pchilikni blok qildim, majbur bo'ldim, chunki so'kinib yozgandan keyin endi bizning sahifamizda o'rni yo'q ularga, borib o'zlarini hovlilarini bulg'ashaversin. Bizga unaqa muxlislar kerak emas, bizga adekvat yoki hech bo'lmasa o'zining fikrini haqoratsiz bildira oladigan odam kerak. Shu muxlislar Cristiano Ronaldoning bitta plyusini sanab o'tmabsiz deb yozishdi, juda ko'p ko'rganligim uchun aytyapman. Bu plyusi xudo xolasa deyishgan. Ushbu futbolchi Saudiyaga keldi va balkim islomga kirar, hidoyat topar degan mazmunda yozishgan. Men video tayyorlayotgan paytda bu narsa esimda bo'lmagan va o'ylamaganman ham. Sababi Saudiyada, Qatarda, umuman musulmon mamlakatlarda juda ko'p yevropalik futbolchilar, janubiy amerikalik futbolchilar o'ynab ketishgan. Ularning olami boshqacha va ularga, bilasizmi, mahalliy aholining ta'siri unaqa katta bo'lmaydi. Ular baribir vakuum ichida bo'lishadi. Ular mehmonxonada bo'lishadi, mashinada kelib, mashinada olib ketishadi. Ular uzilishadi umuman. Shuning uchun
mahalliy aholining urf-odati, dini, madaniyati ushbu futbolchilarga ta'sir o'tkazishi juda ham qiyin. Juda qiyin. Shundan kelib chiqib men bu tomonni umuman o'ylamagan edim. Lekin o'sha kommentlarni ko'rib turib bir tomondan mana shu Ronaldo musulmon bo'lsa, Ronaldo islomga kirsa bundan zo'r baxt bo'lmaydi-ku deb yozayotgan muxlislarga bir xitob qilgim kelib qoldi. E'tibor beryapsizlarmi? Cristiano Ronaldo o'tgan yilni endi rostmana Messi yutqazdi. Menimcha bu gapni gapirish ayb bo'lmasa kerak, to'g'rimi? Tom ma'noda yutqazdi. Yilning oxirida esa umuman top 5-talikdan ketyapti birinchi marta hayotida. Men pul deganimiz bilan boshqa deganimiz bilan menimcha baribir Chempionlar Ligasining play-offida qatnashayotgan top klublardan biri agar Cristiano Ronaldoga xo'p deganida men ishonchim komil Ronaldo xo'p deb o'tardi o'sha yerga. Keyinchalik pul topish qochmaydi. Ronaldoga, Messiga pul topish qochmaydi. Ya'ni 2 yildan keyin ham deylik Bavariya o'ziga olganida, Chelsea o'ziga olganida, Atletico o'ziga olganida, Atletico chiqmadi-yu, play-offga chiqqan jamoalardan to'plardan aytayapman. Ronaldo o'tardi. Pulini, maoshini kamaytirib bo'lsa ham o'sha yerda o'ynardi. Men ishonchim komil. Chunki bu yerga baribir 1 yildan keyin, 2 yildan keyin kelsa ham xuddi shu pulni berishadi. Ko'proq ham berishlari mumkin. Yana bir narsani isbotlasa. Variantlar bo'lmaganidan o'zi keldi. Variantlar bo'lmaganda Mendes bilan xayrlashdi. Mendes unga Manchester Uniteddan ketmaslikni taklif qilgan. Ronaldo oyoqtirib turib olgan va o'rtada ixtilof chiqqan. O'tgan yil yutqizildi. Endi mana shu kommentni yozayotgan muxlislar o'zlari bilmagan holda bitta narsani bildirib qo'yishyapti. Ya'ni Ronaldoga plus topa olmagandan mana shu hali bo'lmagan voqeani, kelajakdagi mavhum voqeani qo'shyapti. Ya'ni musulmon bo'lsa albatta Alloh taoloning ishi. Hidoyatni Alloh taolo beradi. Biz aralasha olmaymiz. Shunaqa zotlarga berganki, shunaqa insonlarga bermaganki, biz bu jabhaga, bu hududga kira olmaymiz, bilmaymiz ham kimga qanaqa bo'lishini. Shuning uchun bilmagan narsamizga aralashmaganimiz to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni uni musulmon bo'lishidan ko'ra o'zining dinida qolishi men uchun tabiiy voqelikda. Endi Ronaldo'nun bazı moyilliklari bor buni eshitganmiz. O'zilga nisbatan munosabatlarda Karim Benzema'nın yaqinda videosi chiqdi. Mana shularning hammasini jamlab turib, belki muxlislar shunga tayanib turib ham aytgan bo'lishlari mumkin. Lekin bu gapning zamirida shunday bir yashiringan fikir borki, Ronaldo'ga boshqa plus topa olinmaganidan shu plusni aytishyapti va shu plus agar sodir bo'ladigan bo'lsa, Messidan o'tib ketardi degan fikrni sindirishmoqchi. Mana shu tomondan shu gapni yozayotgan muxlislarni ikkiga bo'lgan bo'lardim. Bittasini rostdan misol uchun plus topa olmagandan shu plusni qo'shib Ronaldo mana shu tomondan hech bo'lmasa Messini yutib chiqishini hisobga olishayotgandir. Ikkinchi tomon esa ichidan rostdan Cristiano Ronaldoni yaxshi ko'rganda, o'ta yaxshi ko'rganda, yaxshi ko'rganiga yaxshi narsasini ilingani bo'yicha Ronaldo musulmon bo'lsin deb Alloh taolodan hidoyat ham so'rayotgan bo'lishlari mumkin. İslam behojat bunaqa narsalardan. Shayx hazratlariga bir kuni borib turib, kattakon insonlardan biri shu islomga moyil bo'ldi. Xudo xolasa namoz o'qimoqchi va musulmonlarga juda ham ko'p yordami tegadi deganda shayx aytgandilar, o'ziga birinchi navbatda yaxshi bo'ladi deganlar. Ya'ni islom behojat. İslam unga muhtoj emas. U islomga muhtoj degan. Tolstoy haqida gapirganimda ham shunaqa deganlar. Agar Tolstoy musulmon bo'lib o'lgan ersa, chunki qabridan vasiyat qilgan, haligi krestni olib tashlashni, xochni olib tashlashni vasiyat qilgan. Agar rostdan qalbida oxirida la ilaha illallohni aytgan bo'lsa va musulmon holda o'lgan bo'lsa, bu uning baxti. Musulmonlarning yoki islomning baxti emas degandilar. Shu tomondan Ronaldo agarda deylik, Alloh taolo hidoyat berib turib islomga kiradigan bo'lsa, bu o'zining baxti birinchi navbatda. Endi to'g'ri, sabablar dunyosida yashayotganligimiz uchun unga ergashadiganlar mana shu dinga nisbatan qiziqishga sabab bo'lishadi. Buni inkor qilmaymiz. Lekin ikkiga bo'laman-da men mana shu kommentni yozayotgan muxlislar ikkiga bo'lgan bo'laman. Birisi rostdan ham yaxshilik ilinayotgan, ikkinchisi esa argument topolmasdan mana shunda yutib turib Messini dog'da qoldirsa degan toifa bo'lsa kerak. Yana bir muammo paydo bo'ldi, lekin muammo juda tez yechildi. Bu ham yurtimizga tegishli deb o'ylagan edik, cho'chigan edik. Cristiano Ronaldo juda katta figura edi endi. Bir joyga borib turib, futbolchi raqamini tayinlab turadi,
Mana Ronaldo'ga raqamni beraman deb turadi. Raqamni oladi. O'zi 7-chi raqam bilan Raul Gonsales bilan muammo chiqqanda o'zi ma'lum bo'lgan. Real afsonasini u jamoadan ketkazib yuborgan figura hisoblanadi o'zi yoshligida. Keyin esa Jaloliddin Masharipov unga 7-chi raqamini bo'shatib qo'yganligini ma'lum qildi. O'zi mazza qilib gapirdi. Bunga ishonaman. Keyin bitta joy ham kerak bo'lib qoldi. Al-Nassr o'ylamagan bu tomonda limit to'lib qolgan ekan bitta futbolchi ketishi kerak edi. Hamma bilan ko'rishganda Abu Bakar bilan juda boshqacha ko'rishgan edi esingizda bor. O'shanda ichi-ichidan o'tkazgan bo'lsa kerak. Ha, do'stim, men seni joyingga keldim, bilasam, ertaga ketasan, chopilasan degan ma'noda ko'rishgan bo'lsa ajab emas. Xullas Abu Bakar ketadigan bo'ldi, aniq bo'ldi. Unga yetarlicha tovon puli to'lashdi va qiziq tomoni Manchester United u bilan qiziqayotganligi. Manchester Unitedga Abu Bakar o'tadigan bo'lsa, Manchester Uniteddan Cristiano Ronaldo kelgan edi. Xuddi o'ringa o'rin almashyapti. Dunyoning qiziqligi shunda. Ronaldo haqidagi ma'lumotlar hozircha shu eng zo'ri birinchi uchrashuvni PSG ham Al-Nassr ham dam olish paytida o'rtoqlik o'yinida bir-biri bilan o'zaro bahslashar ekan, ana shunda tushishi mumkin deyshyapti. Ataynam qilishayotgan bo'lsa kerak. PSG Qatar shayxlari, Al-Nassr Saudiya shayxlari, Cristiano Ronaldo hamda Messi o'rtasidagi uchrashuv bilan navbatdagi hali epoxaning jangi boshlanajak. Hali ham berishmayapti bu ikkisi boshqalariga marafon tayoqchasini. Azizlar, ko'rishguncha salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Rapim shampullari. Rapim shampullari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.